Biz shunaqa mashinkani ko'rgan ekanmiz. Hozir bu yerda muammo. Ichida qanaqadir dovush bor, tiqillar dovush chiqyapti. Mashinka ip uzyapti. Shuni ko'rib beramiz. Biz buni qatidan dovush chiqayotganini topdik, birinchi ichlarini qidirdik. Bu mana shu joyi qiyshayib qolgan ekan. Korpus mana shu joyi tegayotgan ekan. Buni qo'yayotganda mana xatolik bo'lgan ozgina, bizdan oldin. Bu mashinkada yana bitta muammo bor. Ip uzadigan bo'lib qolgan ekan, sababi nina mana shu uchiga tegib qirib qo'ygan. Bu anaqa ip o'tgan payti ipni kesib tashlaydigan bo'lib qoladi. Ip uzib tashaveradi keyin. Bizda mana bunaqa no'lovka mingtalik qum qog'oz bor. Shunda ozgina polirovka qilib olamiz, ya'ni tekislab olamiz buni.